Ne deseymiş? Bugün biz qiziqli tajriba жасаймыз. Ол үшін bizga qanday Su, kaşığı, limon qishqili limon qishqili, және ас sodasi qajat bo'ladi. Ол үшін birinchi yengilib sen mына limon qishqilini bokallarning ichiga solib chiqar qo'y. Qo'lingмен ol, qasıqpен al da solib chiqar. Ko'pga sol, taq sol. Voy jaraysin. Endi kelesiga solaylik. Qasıq tashlab sol. Bizlar birinchi biz tajribamizni boshlash uchun, vulkan jasosh uchun ne istaylik ekamiz? Limon qishqilini stakanga solib olamiz, ya? Endi hozir men suvlarni qo'yib beraman. So'ng biz ularni yig'ishtiramiz. Birinchi, ikkinchi, және uchinchi. Pişiyor bakalım. Birinchi, fiolet bitib turmaydi. Ya. Kaskamizni birinchi suvga aralashtirib olamiz. So'ng biz qanday qilib bo'ladi? Geldi. Ikkinchi qismimiz. Nasıl? Ko'p qismimiz. Ya. So'ng bo'ladi kaskamizni. Pişiyor. Endi sen suvga solib qanday qilib suvga solib ya, boshqa to'g'ri bo'ladi. Endi tartibda nima qilib olib ketsin. Endi suvga ko'kirib, aralab solib chiqar qo'y. Okey, birga sol. 1, 2, 3. Ikkinchisini sol. 1, 2, 3. Kelesi. 1, 2, 3. Alıştırsak çok sıvı kabar. Daha arkadaşlarım geldi. Неге бұлай болғаны қызықпасаған? Ya. Себебі ас содасы мен лимон қышқылы қосылғанда олардан газ шығады. Бұл саған ұнады ма? Ғылым деген әрқашан қызықты. Енді ертең тағы да басқа тәжірибелер жасаймыз, я?